في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدوني، دوما بالروح عن الدوني. Sahobalar ummoniga nazar soling. Ular kurashdilar va o'zlarini fido qildilar. Hozirda bizdagi islom biz uchun juda qimmatlidir. Islom bizga shundoqqina kelib qolgani yo'q. Bizga u buyuk shaxslar orqali yetib keldi va ular bu uchun haq to'ladilar. Nima uchun biz o'z dinimiz uchun, o'z iymonimiz uchun kurashamiz? Bizdagi fidokorlikning darajasi quyidagicha. Dinga qandaydir hazilomuz qaraymiz. Usiz ham din uchun xizmatimiz oz. Tilimizda esa birodarlar, qoch yo'limni to'sma birodar, men dinni tarqatyapman deymiz. Biz Alloh uchun berayotganlarimiz, kechiringlar birodarlar, men shunday his tuyg'ularga berilib gapiraman. Insonlar xafa bo'ladilar, lekin niyatim xolis. Haqiqatda biz Alloh uchun keling adolat ila gaplashamiz. Biz Alloh uchun axlatni ravo ko'ramiz. Qandaydir axlatni ravo ko'ramiz. Axlat. O'rniga esa shunchaki jannatni emas, nima edi? Keling birgalikda aytamiz. Ha, Firdavsul A'loni so'raymiz. Alloh taolo aytadi. Siz hech qachon taqvodor bo'la olmaysiz. Toki iymonning bu darajasiga erisha olmaysiz. Siz hech qachon, Alloh aytayapti, siz hech qachon taqvodor bo'la olmaysiz, qachonki o'zingiz yoqtirgan narsadan ehson qilmaguningizcha. Alloh siz uchun boshqa narsalardan ko'ra azizroq bo'lishni xohlaydi. Buni qanday namoyon qiladi? Sizni sinovga oladi. Alloh sizni shunday bir holatga tushiradiki, siz tanlashingizga to'g'ri keladi. Va siz uchun qurbonlik joiz bo'ladi. Suhayb ar-Rumiy, Alloh u kishidan rozi bo'lsin. U asli rumlik bo'lib, payg'ambar alayhisalom sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lganlarga qadar Makkaga kelgan edi. Qachonki u Makkaga kelganida, iltimos bu voqelikning iloji boricha men bilan birgalikda his qiling. Men bilan his qiling, nafaqat u haqida, balki o'z shaxsiy hayotingiz va Alloh subhanahu va taolo bilan bo'lgan shaxsiy aloqalaringizni ham eslang. Ushbu din fidokorlik ustiga qurilgan dindir. Agar fidokorlik bo'lmasa, din yo'q bo'ladi. Suhayb ar-Rumiy qul sifatida keldi. U ishladi. Pul topdi. O'z ozodligi uchun mablag' yig'di. Toki o'zini ozod qilmagunicha pul yig'di va nihoyat ozod bo'ldi. Suhayb ar-Rumiy yashirincha islomni qabul qildi. Makkada musulmonlarga qattiq ta'ziqlar o'tkazilardi. Suhayb esa yashirincha musulmon bo'ldi. Qachonki Allohdan amr kelganda musulmonlar uchun hijrat vojib bo'ldi. Qochish kerak edi. Makkani tashlab Madinaga qochishga to'g'ri keldi. Musulmonlar hijrat qila boshladilar. Kimki islomga ochiq e'tiqod qilsa, ularda tanlov qolmas edi. Suhayb ar-Rumiyning e'tiqodi yashirincha qolaverdi. U makkalik boylarning biri edi. Rasululloh va sahobalari esa hijrat qilmoqdilar. Mening bilishimcha u Makkada qolgan yagona musulmon edi. Nima ham qilar edi? Nima qilish kerak? Qurbonlik qilish kerak. Bilasizmi nima salam qiladi? Biz qachonki hijrat haqida o'qisak yoki eshitsak o'ylaymizki, hijrat bu avvaldan bo'lgan deb. Alloh subhanahu va taologa yaqin bo'lishni istagan har bir inson, xoh 20-chi asr, xoh 30-chi asrda bo'lsin do'stim, Alloh tarafidan o'rnatilgan tartib-intizom hech qachon o'zgarmaydi. Agar Allohga yaqin bo'lishni xohlasangiz, qurbonlik qilishingiz kerak. Va shunday vaqt keladiki, hatto hijrat qilishingizga ham to'g'ri keladi. Bu nafaqat har doim bir mamlakatdan boshqa bir mamlakatga, balki bir shahardan boshqa shaharga bo'lishi ham mumkin. Shunday qilib Suhayb ar-Rumiy nima qilish kerak deb o'ylaydi.
u barcha boyligini yig'di va yashirdi. Yolg'iz qoldi. Tunda tayyorgarlik ko'rib otini egarladi va yashirincha Madinaga hijrat qildi. Qanday go'zal tarix. Makka'dan chiqayotganida uni pistirma kutayotgan edi, balki u qo'shin edi. Chamasi 25 kishi Makka mushriklari uni o'rab olishdi. Shunday qilib Suhayb ar-Rumiy pistirmada o'rab olingan va yolg'iz edi. Rasululloh tomon oshqar edi. Va u kimlar makkaliklar tarafidan o'rab olingan edi. Va tinglang, tinglang, suhbatni tinglang. Ular unga: "Ey Suhayb, sen qayerga yo'l olding?" dedi. Nima deb o'ylaysiz? Ular uni qayerga ketayotganini bilmasmidi? Lekin ular: "Ey Suhayb, qayerga yo'l olding?" deb so'rashyapti. Va Suhayb: "Men qurshovdaman, nima qilsam ekan?" deb o'ylandi. Suhayb shunday dedi: "Men Allohning rasuli tomon yo'l oldim." Qanday bo'lsa shundayligicha aytdi. Va ular unga nima dedi? "Ey Suhayb, Makkani tark etishinga yo'l qo'yishadi deb o'ylaysanmi? Muhammadni oldiga shundoqqina yetib olaman deysanmi?" Ular unga shunday deb eslatma berishdi. "Eslaysanmi, sen bizga qul bo'lib kelgan eding. Biz senga oramizda ishlab pul yig'ib o'zingni sotib olishinga imkon berdikmi?" deyishdi. "Ha," dedi u. "Ey Suhayb, biz senga bizdagi boylardan biri bo'lganing uchun bizning bozorlarda savdo sotib qilishinga yo'l bermadikmi?" "Ha, shunday bo'lgan edi," dedi u. Ular: "Ey Suhayb, biz seni o'zimizning pullar bilan shunchaki qo'yib yuboramizmi?" dedi. Suhayb ularga nima dedi? "Ajdodimizni qarang." Suhayb ularga: "Kelinglar, bunday qilamiz. Mening shartim shunday. O'ylab ko'ring, yolg'iz inson butun boshli qo'shin bilan gaplashyapti. Ularga meni shartim shundayki, deyapti. Tasavvur qiling, men sizlarga boyligimni barchasini qayerga ko'mganimni aytaman desam. Qancha? Bugun sen xayriya kechasida 100 dollar beryapsan va buni aytishga odam qidiryapsan. O'zing esa buni hech qachon unutmaysan. Do'stim, meni dadam shuncha ehson qildi deysan va otadan farzandga shunday tarix qoladi. Suhayb aytdiki, men sizlarga bor boyligimni qayerga ko'mganligimni aytaman. Olasizlar va meni qo'yib yuborasizlar. U yana aytdiki, yoki mana bunday, meni yelkamda kamon bor, o'qlari bilan. Suhayb juda yaxshi kamonboz edi. Agar men o'q ortidan o'q uzsam, sizlar bittama-bitta o'qqa tushasizlar. Toki o'qlarim tugagunicha. Keyin men qilichimni chiqaraman va sizlar bilan jang qilaman. Toki sizlar yoki men o'lgunimga qadar. Jang qilishni xohlaysizlarmi? Qani olg'a, ko'ramiz kim kimga ekan. Hamma boylikni olinglar yoki shunday bo'ladi." Ular: "Yo'q Suhayb, bizga pullar qayerdaligini ayt," deyishdi. Va u shu tariqa Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tomon hijrat qildi. Qachonki u Madinaga kelgach, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam u bilan ko'rishish uchun yugurdilar va shunday der edilar: "Sen qanday ham yaxshi kelishim qilding, ey Abu Yahyo. Alloh taolo bilan qanday go'zal kelishim tuzding. Alloh shu qadar rozi bo'ldiki, bu bo'lgan voqea haqida payg'ambar alayhissalomga bayon qildi. Bu din, bu jamiyat uchun bepul kelib qolmaganligi haqida bizga o'rgatish uchun, dinning ta'mini totish uchun nimanidir qurbon qilish kerak. Siz divanga suyangan holda, oyoqlarni uzala qilib, kalyan chekib, YouTube ko'rgan holda Allohga bu qadar yaqinlasha olmaysiz. Bu din emas, bu dinning ustidan kulishdir."